Avvalambor Xudoga shukr shunaqa kunlarga yetkazganiga. Bundan bir 3 yil oldin bu loyiha xayolli fikrdan boshlanib, bugungi kun kelib nafaqat bozor, balki katta kompleksga aylandi. Mana o'sha ko'rib turgan loyihalarimiz bitgan, 30 ta qator bozorimiz bor. Bu yoqda 6000 ga yaqin xonadonlarimiz Xudoga shukr bitkazib oldik. Bundan keyingi rejalarimiz ham bor. Bu hududda yana bundan da katta bo'lgan turar joy majmuasini yaqin kunlarda boshlaymiz. Bularning hammasi sizlar ko'rsatgan ishonchinglar orqasidan kelayotgan narsalar. Qo'ldan kelgancha bu yog'iga endi bitta yoqadan bosh chiqarib, mana shu bozorni sekin-sekin yurg'izib olsak, bunga qo'ldan kelgancha o'zimizni marketing tomonlama, bonuslar tomonlama ham sizlarga yaratilayotgan shart-sharoitlar tomonidan ham harakat qilamiz. Birgalikda bir-birimizga ishonch bildirib, bir-birimizni tushunib, ana qilsak, Xudo xolisa, hammamizga shu bozorlar buyursa, yaxshi kunlarni shu o'tkazaylik. Tadbirkorlarga alohida rahmat aytib qolaman. Bozor yurib ketishiga ishonib, kim qancha bo'lsa ham mablag' ajratib, do'konlarni remont qilib, hozir o'sha do'konlarni ochishyapti. Hammaga rahmat aytib o'taman. Sharoitlar qilib beryapmiz, lekin shu sharoitga ham ko'nmayotganlar bor. Ko'nganligingiz uchun rahmat. 6 oy tekin davomimiz, undan u yog'iga Xudo xolisa yaxshi bo'lib qolsa, sekin-sekin bitta yoqadan bosh chiqarib, bitta narsaga kelishib, birgalikda yuritib boramiz.